Okey adam ne karot nermeni gaplaşın da mı? Artistsen, düşündüğüm artist. Artistsen, maskara boz, maymun sen hemen. Artist partisi kınayın da mı okey? Artistsen de, artist artist değildi de, maymun da maymun değildi. Yok beni. Dinle. Ne var? Korina. Korina, bazen kaçır. Çünkü ne yaptın, korunuyorsun mi? Cem, orta. Assalomu alaykum aziz muxlislar. Mana bugun bizga Dondo Dzekining 6-chi qismini olishga qaror qildik. Uzr, azgina kuttirib qo'ydik sizlarni. Bundan keyin xudo xolasa har 2 kunda qo'yib turamiz. Xudo xolasa. Zarina, mana bugungi sonimizda bugun Shahzodga bitta zo'r shart tayyorlab qo'yganman, o'shani bajartiramiz. Ha, xullas, bugun shartimizda, lekin yutishga harakat qiling. Bizga sizni yutish harakat qiling. Chunki juda ham qiyin. Juda ham zo'r shart mana. Stayanka bo'ladi, to'g'rimi? Stayankamizda Shahzodni chaqiramiz. Hozir Dondonchi ko'rganda endi Shahzodni xudo xolasa yuting obyazatsiyalar, lekin. Yutganingizdan keyin shartimiz mana qanaqa bo'ladi. Stayankada Shahzod parkovkachi bo'ladi. Masalan, mashinalarni chaqirma, to'g'rilab chiqarishga harakat qiladi. Da, parkovkachi bo'ladi. Oson shart-ku. Prosta mana ham bera olaman parkovkachi. Yo'q, eng qiziq joyi bor-da buni. Eng qiziq joyi parkovkada mashinani chiqarayotganda yoki kirgizayotgan paytda Shahzod har bitta mashinadan 100 ming so'mdan so'raydi. Ikkita mashinadan so'rash kerak, shunaqa 200 ming so'm olish shart. Tushundingizmi? Ikkita mashinadan. Da, ikkita mashinadan olish kerak. Olarsalar-chi, yutib qo'ysalar-chi. Endi yutib qo'ysa, endi nima qilamiz? Yutdi, lekin yutishlar ekan, bilyapsizmi? Demaylik, qancha 3ta odam bo'lsa 300 ming so'm. Buni sal qiyinlashtiraylik. Men chunki o'tgan safar kechqurun qiz bola boshim bilan yurganman. Endi mayli, 2tami, 3tami, endi avvalambor Shahzod bu narsaga rozi qilishimiz kerak. Agar rozi bo'lsa, shunaqa yutadigan bo'lsa, Shahzodga shunaqa bitta chiroyli sovg'am bor ekan. Hatto bitta zo'r sovg'a tayyorlab qo'yganman Shahzodga. Telefon qiling Shahzodga chaqiring. Hop, kutamiz. Ilon yutdi, yana yutqizib qo'ysin. Dubam, mana shunaqa harakat qilib kelaman. Ha, yutish kerak. Shahzod ham bir endi nima qilsin, qatti ekan. Ha. Mana o'zi ham. Ey xudo, boshlaylik. Do'stim. Assalomu alaykum. To, kechirasiz. Charchamayapsizmi? Sizlarning yaxshimi? Qalaysan o'zing? Qizimsan? Ha. Yaxshimisan, o'rtoq? Pastga tushamiz. Ha, pastga tushamiz. Xo'p. Mana bizga keldik. Xo'p. Mikrofonimni men taqmadim-da, yaqinroq tursangiz sizlarga gapiraman. Bo'ldi, bo'ldi. Shart emasmi, shart? Yo'q, shart emas, shaklan. Bo'ldi. Qalaysan o'zing? Sizot. Ketdimmi Dondonchiga boshlaymizmi? Boshlaylik, qani. Voy xudo, yordam beringlar. Voy. Unaqa bo'lmasin, unaqa bo'lmasin. Bo'pti, men yana uchmadim-da. Kesar xudodan so'radi bu safar. Nima so'raymiz? Yo'q, bu safar men yutishga harakatlar qilaman. Ha, yutish kerak. 1-0. Birlar. Ha, bu yoqni ko'ramiz. Vaqtida qilganda kech qilmagan. Voy! Davom etdi mana. Mana mamnaqa bo'lish kerak. Dondon Dzeki bo'lish kerak. Dondon Dzeki bo'lish kerak. Давайте. Дон Дзеки. Майтим. А янама? А яна битта ойнамиз бом. 2-1. Нима хатта отган сапарам шунака бўлганку. А боп. А банди, битта. Бўлмаганми? Йо. Бопти, нима хоҳлайсиз? Зато мана иккита бор. Майли, учинчиси кетди. Дон Дон Дзеки. Мана сизга зор шартим бор. Эй, яна битта ойнамиз бом. Yani bitti oyunumuz bu. Rosta! O bildiğim ki ben yuttu diyenim ben bu. Abaptı. Zarin de öyleyken. Ama yuttum da böyle. Don, Zeki. Mene! Yuttum diz. Yine hani buldum ben de diz. Uçtan olsun. Yo. Bitti. Bitti oyunum. Ama ben yuttum koysam çoğuzdu. Yani ki oynayayım mı? Yo, 3-0 bo'ldi. O'rta shartni bajarishim kerak. 3-2 bo'ldi. Bularda 3ta bo'ldi, menda 2ta bo'ldi. Hozir yana men yutqizib qo'ysam 3-3 bo'ladi, teng bo'ladi. O'shancha keling, g'irom o'ynamaysiz, Shahzod aka. Bu chalo uxlab, sanda 3, menda 2 bo'ldi, sen yutding. O'sha de, kimda nima bo'lsa. Nima bo'lsa ham o'sha sizda hozir bo'ldi. Bo'pti, ezorlaring, ber. Shartni ayting endi shartni. Xo'p, sizga shartimiz. Men tayyorlab kelganman, shart sizga. Parkovkaga borasiz, parkovkaga.
Parkovkaga borib, parkovkachi bo'lasiz. Kimdan? Boshidan joylashtirsam. Joylashtirasiz. Yo'q, joylashtirishingiz emas. Men qancha qiynalgan. Joylashtirasiz-da, har birta to'xtagan mashinaga, joylashtirayotgan mashinangizdan 100 ming so'm olasiz parkovkangizga. Ana bo'lmasam. Kim kelgan o'ylab topdilaringiz? Yo, Zarina, Zarina o'ylab topdi. Ha, Zarina nasib berlaring, yuz bering. Yo, so'p shechdi. O'rtog'im, o'rtog'im, oldingi safar Zarinaga sen shart berding. Ha. Shartingni bajardi, endi sen ham bajar. Yo, qaysilar meni odam 100 ming beradi, barqa. Endi, endi. Amma nima qildim? Kechqurun borib, mana magazindan so'radim, nimadir dedimmi? Qaysi odam beradi dedimmi men? Qancha qiynalganini mana muxlislarimiz ham ko'rdi. Endi sen ham bir bajarishing. Qo'l qo'l bo'lib yurganimmi? Normalni bo'lgan. Yo'q. 3 ta joyga kirdim. Odamlardan narsa so'rash osonmi? Bop so'rayman, bermasa ketaveraman. Yo'q, olishing. Yo'q, olishing shart. Yo'masgansiz. Men qildim. Siz menga o'sha kuni aytdingizmi? Sen olishing shart odamlardan narsa dedingizmi? Men qildimmi? Uyalib bo'lsa 2 soat bo'lsa ham zotda oldim, to'g'rimi? Bravo yani. Ne demek siz? Alın siz, alışız kereye vermese. Ben bilmiyim ha. Şart, şart, şart. Orta yok. Şartı becerişin kereye. Eğer hazır kımasın şart, sağırın koyunu otken böyle sana hocam. Yok. Bir tuzdem. Tuzdur o, başka şart derler. Derer. Yok. Sen becerirsen orta. Zarina hem becerdi. Ben bilmiyim ama ben keçkurum bor 3'te magazinge bor. Bundan sonra asam mı? Guvakma uzun buldum bana şu nerselegi. Şimdi sen hem şu nersen becerişin kereye. Yok. Başka çazı yok. Ben yapıp bana karayledi. Parkovkaga ishga kirib 100 ming so'm olish qiyinmi yo borib kimgadir okey shuna qiynab qoladim nonpomoz bering. Lyuba odam berib yuboradi deng bu O'zbekistonda. Lekin 100 ming so'm bizdan O'zbekistondagi odamlar boy 100 ming so'm ham beradi. Mayli o'rta 3ta odamdan ol. Nima qilib bo'lsa ham oyog'ing tegi yotib bo'lsa ham olasiz. 100 ming ekanda yana 3ta odamdan olish kerak ekan. Odamni yo'q 10 ming olsam kattaga. E bo'ldi, cho'zmaydi, ketdi, olasiz. 8 ming olsam kattaga. Yo'q, yo'q, olishing shart. 100 ming olasiz. Xo'p, nima qilibman ana qilmoqchilar? Qara, lekoplaster bormi sanda? Lekoplaster. Anaqasi bor, kattasi bor. Ha, bo'radi, mayli, shunaqasi bo'lsa ham. Mayli, zo'r, bashara bo'ra. Yo'q. Sog'ol qilamiz, sog'ol. Burningni yopishtiramiz. I, bilamasan, mashinangda har doim panamini olib yurasan. O'sha panamini boshingga bostiramiz. Shu narsani kiyasan bo'ldi. Achkiyini ta. Qora achkiying bormi? Yo, panamangiz bor. Qora achkiying bo'lsa bo'ldi. Qora achkiying taqasan, panama i vse. Hamting yopishtiramiz, ketdi. Stankadan borib 100 ming so'mdan pul olasan. 100 ming so'm olmasiz ham, olsangiz menga berasiz. Mana shart o'ylab topdim. Ya, ya, ya. Yaxshi shart o'rta. Yo, stop qilmay qo'y. Yo, hech qachon stop qilmay. Dalish ketaversan. Zarina. Bajarsan lekin shartni. Suyuying yotdi. Xo'p. Qani aptechking bor-da? Aptechking. Lekoplastirmisan? Aha, lekoplastir ol aptechkadan. Mana, mana bu ham. Hammingizdan bor ekan. Ochamiz. Uchinchisi ham bor ekan anaqa. Lekoplastir. Ha, bo'ldi. Kakraz, uchtuchningni ol, kakraz shunisi yaxshi. Mana shu kiyasiz. Panamamiz qani bizani? Qana qilib kiyadi buni? Salonda bo'lish kerak. Panama salondan? Bo'ldi, boshidanda kiygizib o'rlatdi. Che, o'rtog'im. Qaysi o'ng ichar? Mana narsam borligini bilmagan ekanman. Men topib beraman, deb ketgan mana narsa hozir. Panama esan. Ana. Soatni yech o'rtog'im, soatni. Ha, bering soatingizni menga. 100 ming so'm olganingizdan keyin beraman sizga bu soatni. Şey. Panama lekoplaster qani lekoplasterimiz. Lekoplaster. Qatga bu? Burunga? Qashqa qilaman. Ber o'zini yopishtiraman. Yopishtir ol burningga. Boshqa hech narsamiz yo'qmi? Bu qanaqa taqiladi? Taqiladi. Ha, o'xshatdi. Bosib olsang, bu. Achki qatta. Ja boyvachcha anaqa bo'lar ekansiz, otilmaydi. Istayak, plashatkadagi. Plashatkadagi bo'lar. Cho'pini anaqasi. Cho'pi, cho'pimiz yo'q-da, o'xshadi qoldi. Oy. Hech kim tanimaydi o'rta bu ko'rinishingiz, ana. Men ham tanimay qoldim sizni hozir. Anaqa bo'lar ekanlar, yo'q bular. Yo, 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 bitta kam o'rta, bitta kam. 3ta. Tipochkalarni ham oldim, soatlarni ham oldim. Qachonki 3ta odamdan 100 ming so'mni olarlar, keyin qaytarib beraman. Bo'lmasa uyimga qochaman, 2 ta oyoq kiyimni olaman deb qochaman, yuguraman.
Biz ama. Siz ichkarida o'tiramiz. Da, mashina ichidan olamiz. Mashina ichidan olamiz. Mana mashinada qilsam ham bo'ladi, to'g'rimi? 100 ming olsam bo'ldi. Farqi yo'q. Pastda kafe bor, o'zi odamlar keladi. Bo'ldi. Hatto ko'zing yetsa shu yerda olaver. Da, bu yoqam parkovka. Pastda restoranni parkovka. Ya, ana mashinalar kelyapti-ku ana. Kirib kelyapti mashinalar ham. Bo'ldi, mashinalar mana. Bitta qo'yaramiz. Faqat taqaman buni. Mana ham biz ichidan taqib ko'rinmaydigan roq taqib ol endi bitta ichgina. O'rtog'im futbolkani tegidan kirgizib olish kerak. Shiqqa-shiqirib chiqmasin. Bo'ladi, bo'ladi. Ushangi mana paxta bilan o'rayman, bitta yopishtiraman. Ha, lekin plastirman ana. Motor ketyapti. Ketyapti. Yaxshi zapat. Sharti qarab turgan, yo'q, kimdir so'kadi mana. Ha, so'kishi aniq. Minarmanlikni miyasi joyidan nasib bo'ldi. Chunki qaysi o'rtoq, qaysi odam menga aytgan, realni aytgan, bo'pti, xo'p, shahar o'yin baba. Uni undan realni olib qarasang, uni vajmanchi bajara olmaydi hech kim bundan. Yo'q, yo'q, bajarsa bo'ladi o'rtoq. Ilojsiz yo'q narsani o'zi yo'q. Qaysi? Shart o'rtoq, shart. Shunisi bilan qizdi. Ya qizi, endi uni uddasidan hozir bu narsani biz oddiy ana 1000 so'm, 2000 so'm oladigan bo'lsak, u yaxshi. Bo'ldi. Nega 3 kun kelyapti? Xo'p, ishga tushuraymi undama? Ishga tushur do'stlar, senga omad yor bo'lsin. Biz olib kelmasdik, hisob qanaq qilib shartni bajararkin degan savol. Tirishda qarang. Yarashdi lekin. Qul. Bu shartni Pepsi ichib, barancha maza qilib ko'rgan. Vallohi yeba. Nima ko'ramiz? Bo'ldi, bo'ldi. Okey, sal akkuratniroq qo'ying, boshqa mashinalarga ham xalaqit bermasin. Orqada taxtchamroq qo'yib ber. Ha, yuring, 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 yuring. Aha. Azgina yuring yana. Bo'ldi, bo'ladi, okey, cho'tki. Assalomu alaykum. Bo'ldi, bo'ladi, okey, so'rab qo'ydingiz. Kafega mi, okey? Bo'ldi. Mayli. Tug'ilgan kunmi? Zor, zor, zor. Tug'ilgan kunmush. Qalay bo'lyapti, o'rtoq, qalay bo'lyapti? Sizga yarashyapti. Boring, boring, boring. Oling 100 ming so'm, nima qilib shaharlab sana bering bizaga. Hayro, qizlar ham. Chiroyli bola, chiroyli bola anaqa ekan dod. Har ko'pda chiroyli bola. Lekin plastr, lekin plastr. Ha, haqiqatdan parkovka. Oldiga ozgina yurib qo'ying. Oldiga. Bu gap kerakmi? To'g'ri ko'mib ishladi. Tanish bu shunaqa deydi. Oldiga ozgina yurib qo'ying. Joy. Ko'proq ketini boshqalarga ham. Nima deydi anaqa? Joy qolsin deb. Parkovkachi bo'lish qanaq qiyin. Endi mana o'ylang, qanaq qiyin bo'lganman. Sani qis narsa emas edi. Voy, etish qanchalik oson? Okey, qaytdingizmi? Chiqoring, men qarab turaman. Bo'ldi, bo'ldi, buraya o'k. Aha. Qancha stenga bu? Ha, 100 ming.
Ana bar moshingiz xavfsiz turadi, boshqa o'shani qarab turdimi? Bar ko'p qolib ketdi, ichkarida. Ko'chaga qo'yganim yaxshi-ku. Polni mashinalarni pulni berolmay to'xtamayman. Okay, endi ha, hozir necha pul bermoqchisiz? 2000 mi? Endi nimadir olsa, bunaqa davr o'tib ketgan, okay? Gentra haydovchisiz, okay? Uyalmaysizmi, kim bergani? Kim uchun bergani? Nadim. 1000 marta, 1000 so'mmi, 2000 100 bin, okey? 100 bin? He. Bunu odan bileyim ben. Okey. Yana kadar 100 bin. He, koyun ya, boğrayın. 2 bin izin abi. Gel. He, ver miydi? Ortak çıkıyor. Ortak abi herhalde, herhalde. Ya, lübe adam cinli mi sanıyoruz? Ortak. Şart, şart ortak, şart şuraka. Yerge yat var yani milyon yok şart. Başka şart ver ortak koy. Gelme anına kadar bak. Yok, ortak. Kare, ben şarttan şimdi sizi toxtatamız. Hop. Avtomatik yani ikide şart veremiz bize. Haklısın mı? Ya ikide şart ya bitti ben şartı bacarım. Ne ikide şart böylese? Çünkü siz bunu kınır. Bacar mı yapsan? Ortak bacar şey. Ben hemen de gelmeden o veren miydi? Yok. Neyimiz bize? Ortak bana. Hakkani etti. Eğer başka ikide şart veredi. Şunu bacarsın mı? Öyle bu şarttan kurtulursan. Ortak. Narmanlı adam. Kaç narmanlı adam 100 bin verdi o zaman yetki. Manga mesela manga şimdi. 10 bin verse katta gap. 10 bin. 5 bin. Doğru. Mayli, o'rtoq bajarmasligim mumkin, lekin shu ikkita shartni bajarasan. Qani, yoki men bu shart bitta shart. Hozir shart bo'ladi uning. Ikkita shart bundan ham qiyin bo'ladi. Uyalib qolmasiz bo'ldi ularga. Nima deysan? Yo, qanaqa so'rayman, undan so'radim hozir. Qolmay ketganmi, Luboda dedi, tong ketganmi. O'rtoq. Ani yaxshi gapga dedi, ilon inidan chiqadi, do'stim. İşhange, maşinasını yuvup koysam hem 100 bin vermedi, öyle asarlar mı? Boy ki 100 bin vermedi. Hop, şanslı ki siz menge kıdıgen mi? Biz keç kurum, ben uçtum, cahaya bağırdım mı? Vermedi, ez vardıların, vermedi. Ben kıdıgen bana, maske şuna kıdıdın mı siz menge şart vergenizde? Ben dedim mi şuna kıdıdın ki? Bacardı zannine, topu doğru, bacardı. Sana bacar orta. Doğru bacardım. Bunlara koyun şart vermedi. İnsapların yok kendi orta. Sizden beri yani insafiz yoktu. Zarina bacardı orta, saran bacar. Doğru işlerse ben su. Otot. Ana, moşun iki ot, moşun iki ot. Şah koyarsın mı o ki? Böyle. Ototkenler de alayım. Yok, nereden ne o ki? Bari hiç kimden alamayayım ben. Nima qilsiz qili olasizmi, olmaysizmi bu siz ichingiz menga 200 ming uchun. Ha, nima qilib olsam olsam bo'ldimi? Nima qilsam ham qil. Qarzga bo'lsam olsam. Ha, qanaqa qilib qilsam ham. Sizga? Olsan ham do'stim. Ol. Bo'l. Menga 300 ming so'm sana bersiz bo'ldi. Keyingisida chaqir, yutsam shunaqa shart beraman. Xo'p bo'ladi. Qilmagan bor-ku. Sen ham o'rta erkak bo'lib turasan. Qilmasalaring, ikkalang sen ham menga hozir buni yonib bo'lsang. Qarab turing, keyingisida lubo shartimni qilasan. Bundan ham qiyin bo'lishi kerak. Qiyin bo'lishi kerak. Lekin asabi buzilib qolsa. Buzilsin, men qanaqa yuribman? Mundirida akaladi. Lekin oxirida bir zo'r ish qo'ygan bor. Sababga ko'ramiz. Oke, ketyapsizmi? Chiqoriga qarab turing. Qara bo'lib ketdi. Aylang, nima ham qilamiz endi? Ha, yo'q, yo'q. Ishni boshimiz kerak bu narsani. Kelavering, kelavering. O'zlar kelishmadi. Ha, yuring, yuring, yuring. Yuring, yuring, joy bermayman. Bo'ldi, qayil turaveringlar endi. Qancha qadam yurishimiz kerak? Mayl. Ke parkovka 100 ming endi.
parkovkamiz bizaniki 100 ming, 100 ming dedi. Mana shu daraxtdagida turib 100 ming bu. Bu park bar kirib ketdingiz, aka qarab turdi, boshqa qildi, biz ham bola chaqa bor, boshqa bor. 100 ming. Qimmat parkov olmaydi. Men hozir 20 ming dan turmadim. Qancha turdingiz, aka, biz bilmagan, ichkarida. Shunda o'rtamda narsani oldim, mana men bu narsani oldim-da. Aka, men qarab turdim, baribir 100 ming bo'ldi deb bizda ham hozir misol qanaqa pul magazin kirib ham yoki o't-bot kirib ham ovqat-ovqat deb pul to'lang chiqib ketmaysizmi? Yo, to'g'ri, chiqib ketmayman, lekin g'alati emasmi hozir men bu daraxt deb turibdi. 20 minglik narsa 100 ming deyapti. Yo, to'g'ri, endi aka, hamma narsa endi o'zini anaqasi bo'ladi-yu, var haq xizmat haqqi bo'ladi-ku. Bizga suhbat tushib yozilmagan mana 100 ming yoki 50 ming 5 ming. Men aytib turman, nima qilasiz? Odam aytib turibdi sizga yozuvni kerak bor. Yo'q, g'alati. Hozir mana shu g'alati ish bo'yapti-da bu yerda. Ha, rostdan 5 ming bermoqchimisiz? Ha. Okay, 100 ming parkovka bizda. Ana Gentradan ham 100 ming oldim. Gentradan 100 ming oldim. Okay, 100 ming. O'zbek tilida aytaman, 100 ming bo'ladi. Omisam? Omisam, pomisam qilmay, aka 100 ming so'rayapman. Yo, aytaman. 10 ming nima? 100 ming olaman. 100 ming. Okay. Nima okay? Men qaray, misolchi mana tasavvur qiling, men uyimda oilam bor, bolam bor, to'g'rimi? Men siz 5 mingingiz, 10 mingingizga men qanaqadan ularga narsa olib kiraman? Mana nima narsa bo'ladi, Mersdan ol, mana hamta Arlando'dan ol. Ha, beradi hammasi, okay, bulardan ko'proq olmaymiz. Bu Spark haydayotganingiz Şey, g'alati narsa aytyapsan, yo? Okay, bermaysizmi? Men 10 ming beraman mana. Okay, 100 ming deyapman. Tushunmayapsizmi gapimga? 20 mingga 10 ming beraman. Bu juda normal narx. Yo, okay, siz 20 ming qolmadingiz, siz 100 minglik qoldingiz deyapman. Okay, men azgina bo'ptimsan. Olmaysanmi hozir? Okay, lekin okay, ana bosib keting, mayli, menga lekin 100 ming berasizmi, turmayman. Okey, bermasangiz menga farqi yo'q lekin. Okey, okey, bermasangiz men ketmayman. 100 ming bering, o'tib ketasiz. Hozirlashmayman, bor. Okey, men xizmat haqqimni so'rayapman, sizdan boshqa nima so'rayapman? Xizmat haqqimni so'rayapman. Lekin bu yerda bitta narsa yo'q, mana shu qo'yib qo'yishga 100 ming g'alati narsa-yu. Logistni o'ylab ko'r. O'zbekistonda bunaqa parkovka yo'q. Nimaga qatta, okey, siz oxirgi marta qatta ko'rdingiz? Nech pul berdingiz oxirgi marta? Oxirgi marta. Oxirgi marta men 4 ming berdim, anaqada. Shotda berdingizmi? Yo'q, 400 berdim. Bu yerda bermadi, u 400, okey, bu boshqa joy. Pastda restoranimiz bor, ham suvimiz bor, okey. Bu yerga kirish pul yo'ki, hamma aniq mana yangi mashinada kelyapti. Ha, yangi mashina mana chiqat yozilmagan. Okey, bo'ldi, oshiqcha gap kerak emas. Qo'yman, anaqa qilmang, asabiylashtirmang, okey, o'z. Okey, 100 ming. 100 ming deras, chiqib ketasiz. Men bekor qarab turdim mashinangizga men. Nimasiga qarab turasan sen, mashinangizga? 100 ming bering, okey, bering. Yo, 100 ming bering, okey. Okey, 100 ming bering. Yo, 100 ming, men 10 ming olsam oldim. Men. Okey, o'zbek tilida aytaman, 100 ming. Hatto shu 10 ming bering. Yo, 100 ming bering, okey. Pastda, okey, mana ham qo'yib qo'yavering. Mana mana bo'ladi, okey. Ma, 10 ming ol, bo'ldi. Okey, 100 ming, 100 ming, okey, 100 ming. Bu odamlar qanaqa odamsiz? 100 necha marta aytish kerak? 100 ming deyapman. Qo'shul. Bosib keting, okey, bo'ldi. Men aytaman, xohlaganingizni qiling, bosib keting, ha. Bo'lmay, qara. Hozir pul ko'tara olaman senga. Okey, men sizdan xizmat haqqini so'rayapman. Nima, nimani so'raysan mendan? Xizmatimni so'rayapman. Xo'p, men senga beraman xizmat haqqini. Bermayapsiz, men 100 ming so'rayapman sizdan. Mana senga 10 ming beraman deyapman senga. 100 ming bo'ladi deyapman, okey? Senga o'zbekchasi tushunib. Okey, men umringizni pul ishlamay, 100 ming pul ishlamay gapman. Hazillashma, bo'ldi. Bor, qoch yo'lni, bo'ldi. Yo'lni turma. Bosib ketaman hozir. Bosib ketaman. 100 ming bering, bosib ketaman. Bo'lmay, qara. Qo'l ko'taraveraman hozir. Okey, xo'p, men sizdan xizmatimni so'rayapman. Pulni bering ham, kaltingizni ham yeymanmi hozir sizga? Bering, okey. Men noroziman. Okey, okey. Mashinangiz nomerini ko'rib oling. Nomeringizni bera olmaysizmi, okey? Telefoningiz nomer. Telefoningiz, okey? 01 01. Bo'ldi? Bo'ldi?
Vay bir de koyulmuşlar. Mazam qochib qoldi, uraman deyapti. Ko'rdi, ko'rdi aytdim. Ha, janjalga aylanishga sal qoldi, zo'r o'tiribmiz. Lekin olsa bo'lar ekan. Nomerini ko'rib olib keyanak. Men o'zim gaplasha olaman sallik. Endi olsang bo'ldi deydi, men keyin o'zim gaplasha olaman bu odamni. Nega? 100 mingini ham olasanmi? Bechora qorin ichida yashadi. Nomerini pastga tushsangiz ham, bu yoqqa kirsangiz ham bo'ladi. Qo'l ko'tarib o'raman hozir. Urardi-da o'rtoqlarga. Lekin majbur berdi, ko'ryapsanmi? O'zim gaplasha olaman-da keyin. Gaplashing. Nimani gaplasha olasan? Menga pulni bering-da, o'zingiz. Yana 100 ming olsam bo'ldi, 300 ming olmayman. Yana 100 ming olaman bo'ldi, tugaydi o'yin. Yana 100 ming? Yana 100 ming olaman tugaydi. O'rtoqlarni 100 ming olaman tugaydi o'yin. Bo'ldi, yana 100 ming olmaydi, xo'p, 3 tamas ichsa bo'ladi. Baklashgan men otlarim. Olma qo'limda ko'raman. Pasta okey restoran. Ha okey. Assalomu alaykum. Kimsan? Kimsiz? Vay. Stenkaga 100 ming olyapti. Ha, okey. Anaqa video ishlayapti de. Okey, men anaqaman. Ism Shahzod, familiyam Sizdor, voga kamiz anaqa qoti deydi. Siyomki qoti deb olmayapmiz. Haqsizsan. Men qara katta odam o'yin qilgan bilmaysan. Kimni o'yin qilmoq okey? Akamni o'yin qilsang. YouTube kanalimga kirsangiz, Shahzod Sultonov YouTube kanalida 2002 anaqasi bor. Takoy kontent qilganmiz. Yutqizamiz-da, yo to'xtatdi yoki o'sha o'yinni o'ynayapti deb bizib 100 ming anaqa qilmadi. Bitta kishidan oldik. Qani siz okeysizmi, kimdan? Men akam. Nima? Yoki anaqa telefon qilib bering, yoki men vaqtlarini olganimga uzrimni so'rayman. So'raysan. Alo. Aka, artist ekan. Qanaqadir dondon zeki, pondon zeki qilyapti. Artist ekan, artist. Ismini Shahzodman deyapti. Shahzodmi dey? Qanaqa gap? Uzr so'raysiz sizdan. Alo. Assalomu alaykum. Ha, boya parkovkada turdim, aka, Panamada, qora Panama, qorachki turdim, men, aka, 100 ming so'radim, ha? Ha, bizda shunaqa sahifa bor edi, aka, YouTube kanalda ishonmasangiz, agar Shahzod Sultonov YouTube kanaliga kirib, donnozuki. Ha. Yo, o'shani ukezga tushuntirib otdim, aka. Ha, o'shani u video syomka qilyapti. Yo, yuzingiz tushmagan, aka, tushgan bo'lsa ham xira qilamiz, mashinangiz nomerini ham ko'rmaydigan qilib qo'yamiz. Yo, o'shan, hozir ukezam shuni aytayotdi, aka, agar vaqtingiz olib qo'ygan bo'lsam, uzr ming bor, aka, shunaqa video sahifamizga video olyapti mana shu yerda. O'shanga ozgina vaqtingiz olgan bo'lsam, uzr, aka. Xo'p. Men beraman, aka. Xo'p, aka, men ukezga beraman, ukez bilan gaplashing. Bo'ldi. Lozim o'zim yana gaplashaman. Bo'ldimi? Ko'rasan. Hal hech narsa qilmayman. Narsa degan vaqtsi. Bo'pti mana. Bo'ldi, aka. Xafagarchiligim. Prosta odamlarni vaqtini olmanglar. Yo'q, olmayapmiz. Okay, vaqt. Sen artist-partistlaring bilan qil, tushundingmi? Yo'q, okay, men uzrimni so'radim hozir. O'yin qilmasiz kerak, biroq. Yo'q, mana hozir okay, men sizlardan ham uzr so'rayman, agar okayingizni vaqtini olganimcha, mana siz kelibsiz bu yerga, okay. Uzr qilmada, bundan keyin odamlar vaqtini olmaydi. Nima maynavozchilik qilyapsan? Okay, men uzrimni so'radim hozir. Nima qilasiz, ishni gapirmang hozir. Tushunmadim. Kim deb ishni gapiryapti? Siz ishni gapirasiz. Umuman o'zing nimaga odamlar vaqtini olding?
Okey, ben vakti hem de, ben 2 minit vakti ketti, uzurumu soradım, okey. Pulunu almadım, okey, başkasını almadım, okey. Zarar mı senge? Vapşi umuma. Bunaka mani vasile kımak. Okey, bize video, video content işle oturdu, okey. Ben video almayınca, maskabalıyla açık olayınca, TV'de indi kılasın, tümleyin o. Okey, koysa işe, siz yemişiz bize, çöyde, ülen gelmişsiz, okey. Şimdi pişmeydi sen. Ülen gelmişsiz, böpte, okey. Yok hali. Ülenmegen bo'lsangiz, yoki uylansiz, uylantirib qo'ymaymi? Uylantirganingizda, misol uchun, vidushiga ishingiz tushadi, qo'shiqchiga ishingiz tushadi, misol uchun, raqqosaga tushadi. Pulini olyapsan, nima qilasan? Yo, pulini olaman, prost demoqchimanki, yoki odam uchunsa. Yo, 10 ta barmoqingni og'zinga tiqib hammang. Palonchi naqd beraman, palonchi naqd beraman. Bo'pti, aka, mana qiling, yaxshi kunlarda ko'rishaveringlar siz bilan. Aka, sog' bo'ling. Bo'pti, qilmay, ikkinchi odam masab etmayman, tushundingmi? Normal. Okey, lishni gapirmayman doim. Uzrimni so'radim sizdan. Nima qilasan lishni gapirsam? Nima qilasan? Yo, okey, men video ishlayotdim doim men sizga. Nima qilasan? Ne, lishni gapirmay, lishni gapirmay deysan. Men seni qochirib qo'yaman, tushundingmi? Okey, men qarayim. Shu okeyizdan uzr so'radim sizdan. So'radimmi? So'radim. Nima qilib berish kerak hozir yana? Sen hozir men lishni gapirma menga. Siz lishni gapirasiz, okey? Ben aytaman sizga, syomka qilamiz doim. Mana o'tir. Baqirmasdan gapir, o'zing toring tushirib gapir. Okey, yaxshi gapiryapman, tushunmayapsiz o'zingiz. Yomon gapiribsang qanday bo'ladi? Qanday bo'ladi yomon? Men yomon gapirmayman, okey, men chiroyli gaplashishga o'rgatishga menga. Xo'p, chiroyli gaplashing, doim o'zingda bu, tushundingmi, romkangda bu. Ukam, men seni qochirib qo'yaman. Okey, osmon qo'lingizda bu. Artist-partis qilmayin, okey. Artist-artist deydi. Artist-partis qilmayin doimmi, okey? Artistsan, nima? Okey, odam ne qarot, normalni gaplashing doimmi? Artistsan, tushundingmi, artist. Artist, masxaraboz, maymunsan hamma. Okey, artist-partis qilmayin doimmi? Artist-partis qilmayin doimmi, okey? Artistsan-da, artist-artist deydi-da, maymunni maymun deydi. Qo'ringni Korina, mazayını kaçırın. Çünmü ne? Bir kor, ne sen mi? Cem, orta. Ne yapıyorsunuz basıyorum? Bu darajaga boradi deb o'ylamagandingiz. Mana boya men aytdim-ku sizga, zaringiz to'r sovg'am bordi. Shu aytgan Boya aytgan zo'r degan sovg'am mana mana shu edi, hammasi uyushtirilgan. Padar kengan, mazaxilar. Men undan uzr so'rayman, otasidan o'zlari. Ve o'zim aytdim-ku, nima nima gapni qotdim-man. Oddiy. Bunisi qiziq, deymi? Tug'ilgan kun intabman deydi, xotirasan. Yani. Çetki. Hala bilen bu da. Bu ne? Bu da bana şartımız şundan ibaret edin bana. Zarina'da hazır bana hazır. Temperatür az aşık etti bana hazır. Başım okudum. Uğuz zor, mana bakayım bırakız mı da zari, padarka mamına kadar et koysun, ben kaycağla, ben bilasmaz kana korkup gittim, kana kabacıra tamız bu olaydım. Soğuğa yendi getirin bitti, soğuğa şunu sıkılaştı. Soğuğa şunu sıkılaştı, takmanız yok. Soğuğa şunu sıkılaştı da. Koyulayım, yırtın bana mı? Bana kirtildi, bana yırtılık etti, ben boyumu. Yo yo, siz gez, bana kirtildi. Kastım şu soğuğa kılmıyor, arz onlar soğuğa kılırsan bu, değil mi bu? Böyle hemen başka en akramıyım o şu 100 milyon yeterli. Yedi bu ortada o ilgesini topşu kere yaz onu. İlgesini. Zerriyle hani yaptı altı olsun. İlgesini topşu kere yedi ama. Kimin ilgesini? Boya Spark'tan 100 milyon aldı mı? 100 milyon. Bir net 100 milyon aldım. İyi buldu hocam. Yine bir net. Şahan egesini tapış geri. Okey, Arafa geçtiğimizde gel, görseyiz. Okey, Abdüşi. Ha, uzun sizge mesela, şu 100 binden hem kopralım, ben dur kıverim, okey, vakti zor gelinim, gel, başlık gelinim, gel. Huzur sorap. Şer çatırlar. Bu ne mi etiket dili? Bugün ben başka mazakıl, kimlerim kırıp gittim. Bugün zor buldu. Sana çatırlar. Merhaba,
Öpte. Hala. Adrenalin böyle az yine. Telefon izi kalmadı sizde? Telefon gelip şuvarlı bir şey Evet, sen telefonu sinyana aşağı ver abi. İşte telefon tık bu ki içer. Aşağı ver abi. Hayırlı. Hayırlaşalım. Hayırlaşalım. Bana bugün sonunda bir deyem kızır buldu. Muhlisle yok adı gelin bittemiz. Kengi sefer. Kengi sefer. Eğer mabada ben YouTube olsam. Peki yaman böyle senle. Kengi sefer var. Zarina tayarlanıyor. Mana pakani ham qo'shamiz keyingi safarga. Billa shart bajaramiz mana pakani. Xo'p, keyingi ko'rsatuvlarimizni ko'rishguncha xayringizda. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sog' kutib qolamiz sizlarni. Kalla qursin ham, o'g'lar. Siz ham, mamanga oshnamisiz, ayiq oshnamisiz, menga oshnamisiz.